Alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun Andijonda Bulut Matrasda yangiliklarimiz bor. Mana, yangi showroom magazin ochildi Bulut Matras. Mana, sifatli, chiroyli matraslar tayyorlaymiz. Bu yerda kelaverasizlar, hammani kutib qolamiz. Mana, bu yerda анатомический независимый пружинка da kokoslari bor, porolon, memory foam, porolon tozalari bor. Bu tomonda ham mana bizda sakkiz xildan oshiq matraslarimiz bor. Bu yerda мочалка li, memory foamli, lateks, kokos, hammasidan bor, yumshoq matraslar. Mana, kelaverasizlar, hammani kutib qolamiz. Mana, yerda ham chiroyli matraslarimiz bor, мочалка li. Bizda qattiq matras yotmoqchilar bo'lganlar uchun qattiq matras, yumshoq matrasda yotmoqchilar bo'lgani uchun yumshoq matras bilan tayyorlab qo'yganmiz. Kelaverasizlar, hammani kutib qolamiz. Narxlarga kelsak, matras, shu matrasimizni narxi 2 400 000 so'm. Monisini narxi 2 600 000 so'mdan. Baba. Yo'q, olyapsan. Hı. Bu matrasimizni narxi ортопедический, bir tomon 5 santimetr toperi bor, 1 600 000 so'mdan. Kelsanglar, kamaytirib, chiroyli qilib beramiz. Mono matrasimiz 1 200 000 so'm. Bu matrasimiz qo'shimcha anaqa to'shaklari bo'ladi, toperlari bo'ladi.